Ina Halima xonim supermarketida o'zi tarvuzlar ham kelib boshlabdi. Qo'llar, ananaslar, har xil narsalar ish qilib. Azizlar, assalomu alaykum, bormisizlar? Bizlari qiziqib kuzatadigan zritillar, obunachilar, azizlar, daxlasa sizlarga xush xabarimiz bor. Buni hozir bu supermarketdan chiqqandan keyin ko'ring aytaman. Ya'ni bu bizda turgan supermarketning nomi ko'pchiligingiz bilasizlar, Halima xonim supermarketi. Bu Hazarasp tumanida Sentralniy zapravkani yanında joylashgan azizlar. Shuni deshonat chiqamiz hozir. Görəsilər bizə 100% açıldıq desəkən bo'laveradi azizlar. Yine görüyorlarinizdir. Koldan giyinçə az ustalarımız işə tuttu. Fakat ne için işə tuttular bir de kofe zona üçün 10-15 güne kofe zonamız ham açıladı. Qadrdonlar, sizlərə shunday xush xabarı yetiramiz deb harakat qilib turibmiz, lekin tarvuz kelibdi. Tarvuz uchun bir like bosib qo'yasizlar. Endi ta'mini bilinman, ta'mi yaxshi bo'lsa kerak. 1-2 videolarda ko'rib o'tman. Shuhrat tamam chiqaribdi oila betovi. Hazret gittim doğrusu tarvuzu görüp. Hemen qaranglar endi. Max Dekor savdo kompleksi vakalasa 100% işe düştü desek ham bo'laveradi. Oldindagi qassobxonamiz, bu yerdagi kofe zonamiz qoldi. Bo'lgani qaranglar, kofe zona o'sha ustalarimiz ishlab turibdi. Avvalgi holatidan ham zo'r qilib tuzatamiz. Avvalgi holatidan ham zo'r ko'proq assortiment qo'yamiz dedilar. Hozir endi qaranglar. Birinchi qavat supermarket, ikkinchi qavat Livistra, 3-qavat gem zonamiz. Hammasini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bilasizlar, oldin ochiqchasini aytamiz, bu yerda salina baxtsiz hodisa ro'y beradi. U degani yong'in chiqadi, shuning uchun bu yerda rekonstruksiya bo'lib turadi. Allohga hisob shukr, yana ochildi. Sizlar faqat like, kommentariya portlatasizlar videoni, yaqinlarga tarqatib qo'yasizlar. Halima xonim supermarketi, ya'ni Max Dekor savdo kompleksi yana qaytadan ishga tushdi. Bugungi chestomizni so'raydigan bo'lsangiz azizlar, bugun 10-may kuni biza shu syomkani olib turibmiz qadrdonlar. Endi bir yandan nasib etsa shuni obzor etamiz, inshaallohga girib butun tushgan, ishga tushganmi, tushmaganmi sizlarga ko'rsatish maqsadida bu videorolik qilyapmiz. Sizlar befarq bo'lmaysizlar. Manzili bu yerdan keladigan bo'lsak, xuddi bu yo'l Muhammon Shon tarafga ketadi bo'lsak, Durujboga qarab ketadi. Bu yerga ketadi bo'lsak, Hazaraspning Qazaq bozoridan, ya'ni shu yo'l bilan, sentralniy yo'l bilan to'g'ri urgancha chiqib ketasizlar azizlar. Menimcha tushundingizlar deb o'ylaymiz. Endi kelamiz hozir bir yandan sizlarga qo'ldan kelgancha obzor etishga harakat qilamiz. Bu yerda endi faqatgina kofe zonamizni ishga tushsa bo'ldi. Bilan 10 kun ichida xudo xolasa shu yerdagi narsalarni yig'ib, chiroyli qilib, avvalgi holatidan ham kengroq qilib taqlajaqlar planda. Bu go'shtxonamiz, inshaalloh xudo xolasa buni ham bugun go'shtlarni akkalab bildirsalar, nasib etsa ishga tushish arafasida. Shunday holatda bir ko'ringlar. Avvalgi holatidan ham zo'r. Bag'ridiling ochiladi. Xursand bo'ldik, haqiqatan xursand bo'ldik. Endi men shu qo'limdagi tarvuz turib o'zi aslida bir 4 kilo chiqadi-kudan, duraverib 40 kilo bo'ladir. Joyinda qo'yib beraman hozir. Nima kerak bo'lsa bor. Meva deymizmi? Assalomu alaykum. Sog'liqingiz yaxshimi? Yine meva deymizmi? Mevalar har xil assortisini qurib beramiz. Bu taraflardan bo'g'a topiladi. Undan keyin kolbasa mahsulotlari, yapskasi ko'p narsa bor. Kelamiz. Bugungi bu videoning maqsadi xuddi supermarketimiz ishga tushdi degan sizlarga bir ma'lumotni yetirish edi azizlar. Kelamiz endi. Yana navodir kerak bo'lsa, bemalol topaverasizlar. Salqin ichimliklarmi, bolalar uchun o'yinchoqlarmi, hamma narsa bor. Produktlar desalarmi, bor ish qilib topsa bo'ladi. Har xil mashinalarni. Bebidayni salqin ichimliklar boshlanadi o'zi. Bir yandan hammasi. Biz endi supermarketga ko'rsatdik. Endi o'tib ko'ramiz hozir. Bu yerda mebellar, aboylar, ya'niki livistralar, yuqorisi 3-etajli game zona. Shular ham ko'rsatib o'tamiz. Endi xuddi shu eshikdan o'tib bo'ladi, xudo xolasa. Shunday o'tamiz endi. Yan taraf ham ishga tushgan aqib bemalol. Ha. Azizlar, bizlari xudo xolasa yana mebellarimiz ham ochildi, bemalol kelaverasizlar. Ko'rsangiz ko'nidi. Har xil yotoqxona mebellari, uylar uchun assortiment eshiklar, hali beri hammasi ham sig'maydi, lekin sizlar xohlagan turdagi eshiklar ham bemalol hali kataloglarida bor, o'zlarini pakazlarida ko'rsatsa, ya'ni sizlar xohlasangiz xarid etib beradilar. Bemalol o'zlari olib berish imkoniyati bor yoki bo'lmasa tayyorlab beradilar.
Yana bellarimiz ham o'sha mebellar ikkal taqlab turibdilar, nasib etsa uspidat mindiribdilar-da. Shuning uchun men erratganlik qildim, shunchaki vaziyatlar. Ochilganimiz to'g'risida ko'p bu. Eng muhimi shu. Mebellarimiz ham ochildi azizlar. Endi biz hozir yuqoriga qarab yo'l olamiz, ya'ni ikkinchi etajga chiqamiz. Lyustralari necha xili desangizlar bor. Endi assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog'ligingiz yaxshimi? Hormanglar. Yaxshimisizlar? Xalqimizga bir ko'rsataylik endi. Nasib etsa bizlar ochildik deb qo'ldan kelgancha. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hormanglar. Nasibsizlar? Lyustralari necha xili turi bor? Mingdan ko'p, ha? Ishqilib, mingdan oshiq turi bor ekan. Ko'rishingiz mumkin. Klassik dizilama, kimga necha xili kerak bo'lsa, high-tech dizilama ishqilib, hamma narsadan topiladi. Endi u mingdan oshiq turi bo'lgandan keyin sizlar xohlaganib bor shuning ichida baribir. Yana necha xillar ham bor. Yandagilar ham bor. Yaxshisi bu devor asladorlari hozir moda bo'lib boshladi shu narsalarni. O'zi aslida uyda o'rtada lyustra tursa ham devorlarga shu narsalarni qo'yib boshladilar. Bu boshqacha ko'rinadi, hashamli ko'rinadi-da. Ishqilib har xilisidan bor desak bo'ladi. Endi aboylar tarafiga o'tamiz biz. Bir yandan uni ham ko'rsatamiz sizlarga. Muhimi ochilganimiz. Yana bu aboylar duradigan sizlaniyamiz, xudo xolasa. Endi ochilding, xudo xolasa bera. Nasib etsa. Kelaverasizlar. Bu yerda Max Decor aboylari, undan tashqari yana boshqa bir finalar ham bormi bu yerda? Yo, shu Max Decor o'zining aboylari. Rossiyaskilar ham bor. Ha, ben tarafdan. Qaranglar, shuni hozir ishlar moda bo'lib turibdi, ish variantlarni bemalol kelaversangiz bo'ladi. Endi super mo'yshi hozirlar. Ben tarafdan. Aboylar endi 99% desak ham bo'ladi. Hozirgi chiqib turganlar super mo'yshi bo'lib turibdi azizlar. Bemalol kir bo'lsam, yuvib ham asab bo'ladigan darajada. Narxlari lekin bu Max Decor savdo kompleksi bo'lgandan keyin o'zinda lekin albatta arzon bo'lishi tayin azizlar. Bular ham endi rossiyskiy aboylar desang, rossiyskiy aboylar. 140 ming so'mdan ekan, 240. Ha, 240 dan ekan. Bular endi to'pi bo'ladi, axir, to'g'rimi? Ko'pchilik metrni hisob kitob etadi ekanda. Metrni emas, to'pini bo'ladi-da. Xuddi shu bir to'pi o'zi necha bo'y beradi? 3 bo'y beradi. Ha, 3.15 bo'lsa 3 bo'y beradi. Tushunarli. Endi hozir joylar ham endi undan baland etmay turibdilar ko'psini ham. O'shin desa yozda salqin, qishda issiq bo'ladi degan maqsadda bo'lib turibdi menimcha. Yana aboylar taraf ham ko'rsatdik. Endi game zona ham ochildi, xudo xolasa. Game zonaga ham chiqamiz nasib etsa, yana bedagi aboylar ishqilib ko'zing quvna ketadi, joyiz aytasing kelib ketadi. Zetkanlar bo'lsam, deb o'tirganlar topiladi desa, shunday bir chiroyli aboylar chiqib ketdi. Men sal qistanib mana o didorlaringiz ham bo'sharingizda. Zalal yo'q. Hamma narsani vaqtida qilib qo'ygan yaxshi ko'radi biroq. Endi yuqoriga chiqamiz. Hali bu yerda bular nomini nima deydi buni? Ha, Max Decor panellari. Yana har xilisidan bor bu yerda. Hozir bu hit darajaga chiqdi bu yerda. Haqiqatan hozir bozor zo'r yurib turibdi, sababi kafellar o'rnina hozir sanuzellar uchun ham shu yerda ishlatib turibdilar. Yana suv chidamlidan bu narsa. Bularimiz esa yana dekorativniy darak deydi, ya'ni dekor darak desak ham bo'laveradi. Har xilisidan bor. Bular bilsangizlar hozir uylarda bir boshqacha ko'rinish uchun televizor turadigan joylari bundan birini qo'ysalar, chetini bundan ham qo'yib chiroyli qilib dahshat bir atmosfera qilib turibdilar, lekin bu narsalarning ham o'zining o'rni bor. Qo'ysangiz tavsiya beramiz haqiqatdan Max Decor savdo kompleksida. Xuddi shu aboylar qismida bu narsalar ham joy olgan kelsangizlar, summalarni ham bilasizlar, shunda xarajat qilsangizlar ham bo'ladi, lekin aboydan umuman muammo yo'q azizlar. Endi biz hozir yuqoriga chiqamiz, game zonamizni ko'rib o'tamiz. Ana endi 3-qavatga ko'tarilamiz. 3-qavatimizda game zona, game klubimiz. Ko'ngil ochar majmua deydi. Ya'ni bu yerning ham o'zining yarasha klientlari bor. Bu bari bu yerda joylashgan ekan. Yana davom bo'lsak.
bir yandan girib chiqamiz. Qani endi bu yerda navlar bor ekan. Bu yerdan boshlaymiz ekan. Mana. Qadrdonlar, bu yerda bilyard, ya'ni o'zim adinochka deyiladi bu yerda. Bu yerda jo'ralarimiz bilan kelib o'tirib, tixa, lishni odam bo'lmaydi. Hazratib o'rnasanizlar bo'ladi. Atmosferani ko'rib turibsizlar. Bundan ortiq bo'lishi mumkin emas dedi-ku. Yine. Bu yerda o'zi ishga tushib turibdi. 3-qavatında Max Decor kelaverasizlar. Bu yerda nima bor ekan? Yo'q, o'ra olib bilmang. Bu yerda tayyorlamas ekanlar. Bu yerda kirib qo'yamiz. Gelamiz. Bu yerdan yine kompyuter zona. Bu yerda hisob kitobat ko'radigan bo'lsa, xuddi bu yerda 10 kompyuter turibdi. Ben tarafda esa 10 turibdi. Ya'ni общий umumiy holda 20 kompyuter уже ishlab turibdi. Sizlar kelasizlar, hazrati jo'ralar bilan yurib bo'lib o'ynasanizlar bo'ladi. Bu ham tayyor. Endi bu yana kelamiz. Yana o'tadigan bo'lsak, xuddi bu yerda meni 10 kompyuter bu yerda turibdi ekan azizlar. Shunda 30 kompyuter bor. Kompyuterdan muammo yo'q ekan. Gelib hazretib o'ynasanizlar bo'ladi. Xullas, hamma narsamiz tayyor, kelaverasizlar. Endi Hazorasp tumanida haqiqatdan ham o'zi ko'rki bilan, ya'niki bu yerga keladigan mehmonlari, turistlari bilan o'zini zo'r bir nima desam bo'ladi, martabasiga ega bo'lgan Max Decor savdo kompleksi yana ozgina tanaffusdan keyin yana ishga tushdi azizlar. Kelaverasizlar, xudo xolasa 3-qavat game zonamiz, 2-qavat bemalol aboylarimiz, Max Decor aboylari, lyustralarimiz, pastda Halimaxonim supermarketlari, undan tashqari mebellarimiz, hamma narsasi joy olgan. Kelasizlar, endi kompleks deb shuncha aytdik. Bu yerda nov xohlasanizlar shu narsalarni topasizlar azizlar. Like bosing, kommentariy yozing, biza ochildik.